Assalomu alaykum, azizlar. O'zbekistonda turib 1000 dollar pul topasizlar, ishonasizmi? Ishonmasangiz, marhamat, tomosha qiling. Telefoniga. Diqqat bilan e'tibor qiling. Qarang, atigi 18 yoshli bola ushbu plitkalarni terishni o'rganib oldi va bir soatni ichida 9 kvadrat plitkani shundoqqina terdi. Hozir yana 1 kvadrat tersa, qarangki, 10 kvadrat bir soatni ichida bo'ladi. Mayli, siz boringki, обед gacha 10 kvadrat tering, обед dan keyin 10 kvadrat. Bir kunda 20 kvadrat bo'ladi shunda plitkamiz. Vaholanki, kvadratini 20 kvadrat urgan inson pulini o'rtacha minimal hisobda 50 mingdan hisoblaydigan bo'lsak yoki 45 mingdan oladigan bo'lsak, o'sha qilingan kvadratingiz pulini bir kunga chamalang va oyiga 1000 dollardan ham ziyod O'zbekistonda topasiz. Marhamat, murojaat qiling. Bizda siz xohlagandek ishlar bor. Ustalarni kutib qolamiz.